Rossiya Ukrainaning Kharkiv viloyatidagi Groza qishlog'iga qilgan hujumi oqibatida 50 dan ortiq tinch aholi halok bo'ldi. Bu haqda viloyat hokimi Aleksey Negubov ma'lum qildi. Uning aytishicha, snaryad Groza qishlog'idagi kafe va do'konga tushgan. Hujum sodir bo'lgan vaqtda kafeda qishloq aholisidan birining dafn marosimi o'tkazilayotgan bo'lgan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, hujum Iskander raketasi bilan amalga oshirilgan. Politsiya hududdan 37 jasadni aniqlagan. Qidiruv ishlari yakunlandi. Zarbada 51 kishi, jumladan 8 yoshli bola halok bo'ldi. 3 kishi bedarak yo'qolgan deb topildi. 6 nafar jabrlanuvchi shifoxonada deya xabar beradi Kharkiv viloyati politsiyasi. Ispaniyada Yevropa yetakchilari bilan uchrashayotgan Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy esa hozirgi holatni terakt deb atagan va Rossiyaga shu va shunga o'xshash teraktlar faqat bir narsa, o'zining genotsid tajovuzkorligini butun dunyoga yoyish uchun kerakligini aytgan. Rossiya terrorni to'xtatish kerak. Rossiyaga sanksiyalarni chetlab o'tishga yordam berganlarning barchasi jinoyatchilardir. Hozirgacha Rossiyani qo'llab-quvvatlagan har bir kishi yovuzlikni qo'llab-quvvatlaydi. Hayotni asrashda bizni qo'llab-quvvatlayotgan har bir yetakchiga, har bir xalqqa minnatdorchilik bildiraman, deb yozgan Zelenskiy ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida. Uning qo'shimcha qilishicha, hozir u Yevropa yetakchilari bilan havo hujumidan mudofani kuchaytirish, xususan askarlarni tayyorlash, Ukrainani terrordan himoya qilish haqida gaplashmoqda. Rossiya tomoni esa vaziyatga izoh bermagan.